hamas urush jinoyatlariga qo'l urganmi isroilchi g'azadagi urush oqibatlari bugungi bbc tahlili mavzusi salom men luiza iskendariy human Rights Watch inson haqlari xalqaro tashkiloti hamasni urush jinoyatlarida ayblovchi hisobotini e'lon qildi unda aytilishicha o'tgan yil oktyabr oyidagi hujum jarayonida hamas yuzlab urush jinoyatiga qo'l urgan ushbu hisobot shu vaqtgacha isroil janubiga qilingan hujumning xalqaro miqyosdagi eng chuqur tahlili deyilmoqda tashkilotning xulosa qilishicha hamas va yana 4 jangari guruh o'sha kuni ataylab tinch aholini nishonga olishgan hisobotda urg'u berilgan jinoyatlar quyidagilar tinch aholiga qarshi yopasiga hujum hibs ostidagi shaxslarni o'ldirish va noqonuniy munosabat shuningdek jinsiy zo'ravonlik odamlarni garovga olish jasadlarni parchalash va nihoyat insonlardan qalqon sifatida foydalanish hamas bu hisobotga g'azabnok munosabat bildirgan va jangchilariga bolalar ayollar va yoshi kattalarni nishonga olmaslik haqida ko'rsatma berganligini aytgan hamas human rights wotchdan o'z hisobotini qaytarib olish va uzr so'rashni talab qildi yettinchi oktobr kungi hamas hujumi to'qqiz oydan beri davom etib kelayotgan isroilning g'aza bo'lgasiga urushiga turtki bergan edi ushbu hisobot ko'plab g'azaliklar halok bo'layotgan urush manzarasida chop etildi mana bu tasvirlarda isroilning g'azadagi Nusayrat masjidiga hujumi oqibatlari ko'rinadi isroil tomonidan yoppasiga vayronagarchilik va tinch aholidan ko'plab qurbonlar ham urush jinoyati sifatida talqin qilingan isroil hozirga qadar hamas harbiy rahbariyatining yarmini va 14 ming askarini yo'q qilish yoda asrga olishga muvaffaq bo'lganligini aytib kelmoqda ayni vaqtda isroilning o'zida urush borasida omma fikri turlicha kecha seshanba kuni o'tgan galgi g'aza urushining 10 yilligi sanasi marosimida o'sha urushda halok bo'lgan askarlarning yaqinlari bosh vazir nitanyaxuga tashlanishdi ularga ko'ra tinchlik yo'lida farzandlarning qurbon bo'lganiga qaramay janob netanyaxu o'tgan yilgi 7-oktyabr hujumlarining oldini ola bilmadi janob netanyahu esa o'z nutqida hamasga nisbatan bosimni kuchaytirish haqida gapirdi shu bilan birga Amerika tomonidan ilgari surilgan otash kesim rejasi borasida umidlar tobora so'nib bormoqda ho tirik bo'lsin xo o'lik hamma gravga olinganlarni qaytarish va urushning hamma maqsadlariga erishish uchun hozirda bosimni yanada oshirishning ayni vaqti oylarki g'azadagi urush davom etar ekan mintaqa uchun oqibatlari yanada dahshatliroq bo'lishi mumkin bo'lgan yana bir urush boshlanishi tahdidi bor deyilmoqda isroil bilan Libnonda joylashgan hizbulloh guruhi o'rtasida otishma va raketa hujumlari g'aza urushi boshlangandan beri sur'ati juda kuchayib ketgan bu hujumlar oqibatida lebnonda aksari jangarlar bo'lgan 466 inson halok bo'ldi isroil tomonidan esa 21 askar va 12 kishi tinch aholidan o'ldirilgan bbc xabarnigori orla gerin janubiy lebnondan xabar qiladi ular bu yerga tinchlik saqlash uchun kelishgan ammo tinchlikka imkoniyat kam qolmoqda biz ayni damda jang maydonidamiz xizbulloh ostidagi ushbu hududda joylashgan birlashgan millatlar tinchlikparvar kuchlari bilan birgamiz lebnon isroil bilan chegarasi bo'lgan hududga yo'l olmoqdamiz agar bu yerda to'laqonli urush boshlansa bu butun yaqin sharq hududiga uchqun berishi mumkin so, mumkinerland so, uh, tinchlikparvar kuchlariga tom foks boshchilik qiladi Overall, it has been been tense and unpredictable for the period of time we have here. bu yerda vaziyat jiddi. dalalarda dehqonchilik ishlari to'xtagan otishmalar natijasidagi yong'inlar tufayli bo'lgan. Resulting from the ekin of fire. Hozir chegaradan qancha uzoqdamiz turgan joyingizdan chegaragacha taxminan 400-500 metr masofada turibsiz hozir isroilliklar bizni kuzatishmoqdami urushning bu hududidagi odamlarni hamma kuzatmoqda qurol yarog' zaxirasi ushbu targ'ibot videoda ko'rsatilgani kabi ko'zga tashlanadi eron tomonidan dastaklangan gen jangarlar boshqa mamlakatlarga qaraganda ko'proq aslahaga ega butun isroil bo'ylab zarba beradigan raketalar ham bor isroil esa javoban o'q otib kelmoqda halok bo'lganlarning aksariyati jangarlar. Skyki bundan istisno. 25 yoshli qiz uyining eshigida halok bo'lgan u ko'ngilli shifokor bo'lib husaynning yakka yagona qizi edi could you tell me salli haqida gapirib bering Oh. yaqinlari zarba berilgan joyni tekshirishga shoshilishadi bu kabi portlashlarni tez tez eshitasizmi ha har kuni ko'p martalab eshitamiz bu gal havo hujumi emas isroil harbiy o'choqlarining sadosi tinchlikni buzmoqda qo'rqinch quroli ammo osmondan asosan o'lim keladi isroil havo hujumida halok bo'lgan hizbulloning martabali qo'mondoni sharafiga Beyrutda rasmiy motam o'tkazilgan hozirda bu cheklangan mojaro ammo u kengroq tarqalsa iroq va yamandagi eron tomonidan qo'llangan boshqa jangarlar guruhlarini jalb qilib Amerika aralashuvini keltirishi mumkin bu qayg'u va g'azab nishoni shu o'rinda kuch namoyishi bir necha oydan beri hizbulloh jangarlarini dafn etmoqda ammo ularning o'rnini egallaydiganlar ko'p agar isroil bilan to'laqonli urush boshlansa hizbulloh hamasdan ko'ra ancha kuchli dushman agar g'azada otash kesimga kelishilsa hizbulloh ham o'qqa tutishni to'xtatishini aytmoqda uning payg'omi biz to'laqonli urushni istamaymiz lekin agar boshlansa o'lgunimizcha kurashamizlebnon janubidan ola Gerin gerinozarih edi urush boshlangandan beri g'azaliklar boshiga tushgan kulfatlarning adog'i yo'q lekin bu mushkulliklar qatoriga yaqinda yana bir muammo qo'shildi Skype orqali g'aza bilan bog'lanishga harakat qilgan foydalanuvchilarning e-maillarini microsoft hech qanday ogohlantirishsiz o'chirib qo'ygan bbc Skype'dagi e-mail'lari yaqinlarning ro'yxatini yo'qotgan va microsoft barcha xizmatlarni ular uchun to'xtatib qo'ygan 20 nafar xorijda yashovchi falastinlik bilan suhbatlashdi o'z navbatida microsoft ular xizmatdan foydalanish qoidalarini buzganliklarini da'vo qilgan ammo aynan qaysi qoidalarni buzganliklarini ochiqlamadi men bu hotmelni 15 yil oldin ochganman hamma narsani yo'qotdim nega ular hech bir ogohlantirishsiz xotmilni yopib qo'yishdi saloh skype orqali g'azadagi uyiga telefon qilgandan so'ng uning digital hayoti vayron bo'ldi ogohlantirmasdan uning skype profiyli va microsoft hisob raqamlari to'xtatib qo'yildi unga boshqa microsoft xizmatlaridan foydalanish ham taqiqlandi bu yagona holat emas aprel oyining o'rtalaridan boshlab scypening egasi microsoft birin ketin noma'lum sababga ko'ra falastinlik skype foydalanuvchilariga qarshi choralar ko'rmoqda mojaro boshlangandan beri g'azada internet aloqasi asosan shikastlangan yoki o'chirilgan boshqa mamlakatlarda yashovchi ko'plab falastinliklar uchun skype hayot yo'li bo'lib xizmat qildi bu internet uzilib qolganda yaqinlariga telefon qilishning arzon usuli biz dunyoning turli mamlakatlarda yashaydigan yigirma nafar falastinlik bilan gaplashdik ular hech qanday tushuntirish berilmaganini aytishdi ularga yo'llangan email xabarlarga ko'ra qaror yakuniy hisoblanib ularning barchasi microsoft xizmat ko'rsatish shartlarini buzishgan ularning ba'zilari adashib hamos a'zolari deb hisoblanishi mumkinligidan xavotirda chunki bunday holatda g'arbning ba'zi me'yorlariga ko'ra ular terrorchi deb hisoblanishlari mumkin biz tinch aholimiz hech qanday siyosatga aralashmaymiz faqat yaqinlarimizning ahvolini bilishni istaydigan mardummiz ular mening yigirma yildan beri foydalanib kelgan emailimni to'xtatib qo'yishdi işte. mening barcha ishlarim shu email hisob raqamim bilan bog'liq edi ular mening onlayn hayotimga nuqta qo'yishdi işte. mening oilam bilan aloqam uzilganiga uch haftadan oshdi ularning mahallasida katta bombardimonlar <laughs> bo'ldi ba'zida hushimni yo'qotaman <laughs> ba'zida non <imitation> yeyolmayman va uxlay olmayman men telefon qilish uchun pul to'laganimdan o'n kun o'tib hech bir sababsiz ular meni taqiqlashdi ular hech qachon sababini tushuntirishmaydi men faqat falastinlik bo'lganim sababli bu ish qilingan chunki men g'azaga telefon qilaman microsoft bizga telefon qilish hududi ya manziliga qarab qo'ng'iroqlar yo hisoblarni bloklamasligini aytdi shuningdek u skypda firibgarlik faoliyati natijasida blok qilishini sofir bo'lishini hamda foydalanuvchilar shikoyat qilishlari mumkinligini bildirdi ammo biz gaplashgan odamlar ular barcha harakatlarni qilishganini lekin ularning urinishi hozirda dunyodagi eng katta shirkat bo'lgan microsoft tomonidan e'tiborga olinmaganini aytishdi işte. bbcda g'azadagi urushning turli qirralariga nazar tashlovchi tahlilimiz edi